amaliy san'at va hunarmandchilik tarixi davlat muzeyi binosi 1870 yilda qurilgan dastlab aleksandr polovstov ismli rus elchisining qarorgohi sifatida tanilgan ushbu binoda hunarmandchilik maktablari hattoki bolalar uylari tashkil etilgan keyinchalik vaqtinchalik ko'rgazmalar zali sifatida ham foydalanilgan 1937 yildan esa muzey maqomiga ega bo'lgan zalning markazida favora joylashgan bo'lib bu favora dastlab yog'ochdan ishlangan bo'lgan rekonstruksiyadan so'ng esa marmarga aylantirilgan favoraning yuqori qismi markazida esa gancjh o'ymakorligi namunasi sifatidagi qandilni ko'rishimiz mumkin yuqori qism bezaklari haqida so'zlaydigan bo'lsak zal markazida qandilning ichki tomonga o'yib ishlangan qismi muqarnas uslubi deyiladi Ha, bu yerda muqarnas va sharafi uslublarining o'zaro hamohangligini ko'rishimiz mumkin markaziy zalning ikki tomonida yog'ochdan ishlangan eshiklarni ko'rib turibmiz bu eshiklar usta abdulla tomonidan yaratilgan eshiklarning yuqori tomonida esa fors tojik naqlini arab harflarida yozilgan uning ma'nosi esa hayotimiz katta bir karvon saroy bo'lsa biz bir eshikdan kirib keluvchi va ikkinchi eshikdan chiqib ketuvchi mehmonmiz degan ma'nolarni anglatadi markaziy zalda mehrobni ham ko'rishimiz mumkin mehrob qibla tomonga qarama qarshi tarzda yaratilgan chunki u dekoratsiya sifatida ishlangan zalda to'rtta ustun bo'lib ushbu ustunlar zalga salobat va chiroy bag'ishlashi bilan bir qatorda uning mustahkamligi uchun ham xizmat qilgan zalni bezash ishlari 1896 va 1904 yillar mobaynida amalga oshirilgan bezash ishlariga aleksandr p yordamchisi andreyev boshchilik qilgan bu yerda bir vaqtning o'zida 200 ga yaqin usta hunarmand ish olib borishgan ularga mashhur usta hunarmandlar buxorolik usta Shirin Murodov, toshpo'lat arslonqulov kabi yirik usta hunarmandlar boshchilik qilishgan zalimiz kichik mehmonxona deb nomlanadi devorlardagi suratlar esa xalq rassomi chingiz ahmarov asarlari hisoblanadi matolarimiz zal bu zalda o'zbek milliy matolarimizdan bo'lgan atlas adras beqasam matolarining namunalarini ko'rishingiz mumkin aynan matolarning to'qish texnikasi bilan tanishish uchun esa abribanda uslubida ishlovchi dastgohni ham ko'rishinmiz bir bandi dastgohi a bir bulut bandi esa iplarni bandlarga bog'lash ma'nolaridan kelib chiqqan yuqoridagi ikkita tayoqchalar chiviqlar deb ataladi pastki qismda esa tepkilar joylashgan tepkilar 6 ta, 4 ta, 8 tagacha bo'lishi mumkin dastgohda hunarmand o'tirgan holda qo'l va oyoq harakatlarini baravar amalga oshiradi va mana bunday go'zal mato dunyoga keladi navbatdagi zalimiz qo'l kashtachiligi zali bu yerda o'zbekiston hududidagi turli maktab kashtalarini ko'rishimiz mumkin kashtalar so'zana yoki oypalak so'zlari bilan mashhul so'zana tojikchadan olinganda suzan igna so'zidan kelib chiqqan o'zbek oilalarida har bir qiz 6-7 yoshidan boshlab kashta tikish sirlarini o'rganishgan zalimizda buxoro murota andijon piskent toshkent so'zanalaridan namunalarni ko'rib turibsiz bundan tashqari shahrisab surxondaryo jizzax va samarqand so'zana kashtalaridan ham namunalar joylashtirilgan bu kashta samarqand uslubida yaratilgan uning o'ziga xosligi ikki qavatli ishdan iborat ya'ni dastlab bo'z matoning usti zich ip bilan to'ldirilgan va uning ustiga kompozitsiya ishlangan 9 ta doiralar shaklini ko'rib turibmiz ushbu 9 ta doira ba'zi manbalarda 9 ta sayyora timsoli sifatida gapdalansa ba'zi bir holatlarda esa kelinlarning orzu istagi ya'ni uni kelin bo'lib borgan xonadonida 9 oydan so'ng farzandli bo'lish istagi niyati natijasida aynan mana shu 9 ta doira tasvirlangan deya baholanadi ilon izi yoki qo'chqor shohxi deya nomlangan naqshlar ham mavjud bu naqshlar aynan shu oilaning mustahkamligi serfarzand serdavlatlik timsoli sifatida ishlatilgan navbatdagi zalimiz mashina kashtachiligi zali mashina kashtachiligi 20 asrdan kirib kelgan ushbu devordagi namunalar nam va stalyarov asarlari asosida yaratilgan bu triptix asar yoz bahor kuz fasllarini tasvirlangan markazda oila ramzi sifatida chiroyli oila tasvirini ko'rishimiz mumkin va ularning qo'lida kub joylashgan bo'lib bu kubda mir so'zi yashiringan ya'ni butun jamiyatning eng kichik bo'g'ini oila sifatida gavdalanishi ifodalangan navbatdagi zalimiz chidgarlik va milliy liboslarimiz zali devorlardagi namunalar chit matolari namunalari hisoblanadi va qizlar libosi bo'lmish paranji 50 yilga qadar ommalashgan ular ayolni boshidan to'piqqa qadar berkitib turgan oldidagi qora mato chachvon deb atalgan va u otning yo'lidan tayyorlangan do'ppi milliy o'zbek libosi hisoblanilib qadimda har bir inson do'ppi kiygan va uning do'ppisiga qarab qaysi hududdan kelgan ekanligini aniqlash imkoni bo'lgan bu yerda shahrisab vodiy surxondaryo hamda toshkent hududiga tegishli bo'lgan yigitlar do'ppilarini ko'rishimiz mumkin qizlarimiz do'ppilari iroqi to'rtta tomoni gulli chorgul do'ppilari bilan mashhurdir zalimiz gilamdo'zlik va o'zbek milliy cholg'u asboblari zali gilamlarimiz uch turga bo'linadi uzun patli kalta patli hamda patsiz gilamlar patsiz gilamlarimiz palos deb ataladi bu yerda devorlarda uzun va kalta patli gilamlarni ko'rishimiz mumkin xurjunlarning turli namunalarini ko'rishimiz mumkin yelkaga osib yurish uchun maxsus xurjunlar o'tovlarda foydalanish uchun hamda ot yoki eshakka minilganda egarni ustiga joylashtirilgan xurjunlar ham bo'lgan bu xurjunlar uzoq muddatli sayohatlarda kerakli narsalarni olib yurish uchun xizmat qilgan bu kichik hajmdagi gilamchamiz o'tovlarni bezash uchun xizmat qilgan uzun patli gilamimizning yagona nusxasi bo'lgan julxirs bilan tanishishadigan bo'lsak uning uzun patliligi juda qo'l kelgan ya'ni yosh farzandli onalar o'z farzandlarini mana shunday gilamlar ustiga o'tirg'izib qo'yishgan bolalarning yumalashi emaklashi jarayonida yiqilgan holatda u yuzi bilan juda yumshoq tushgan chunki bu gilam juda qalin bo'lgan va yana u qo'shimcha farzandlarni himoya qilish uchun ham xizmat qilgan hasharotlarni o'zida ushlab qolgan va bolaga yetib borishidan himoya qilgan supa o'zbek milliy xonadonlarini ramzi sifatida ko'rishimiz mumkin bu yerda tamaddi qilish mehmon kutish hamda hordiq chiqarish imkoni bo'lgan milliy cholg'u asboblari dutor tor doira nay surnay karnay hamda eron afg'on ruboblarini ko'rishimiz mumkin cholg'u asboblarimiz dengiz toshlari bilan bezatilgan bo'lib dengiz toshlari cholg'u asboblarga ham chiroy bag'ishlashgan va uning atrofga ovozini kengroq yoyishga xizmat qilgan navbatdagi zalimiz kulolchilik namunalari bilan to'ldirilgan bu yerda o'zbekistonning turli hudud maktablari namunalarini ko'rishimiz mumkin buxoroning g'ijhduvon shahrisab Afrosiyo hamda g'urumsaroy xiva toshkent namunalarini ko'rib turibmiz zalimiz chinni zali bu yerda rossiyaning Gardner zavodi chinilari hamda o'zbekiston hududida yaratilgan chinnilarni ko'rishimiz mumkin navbatdagi zalimiz zardo'stlik va zargarlik zali zardo'ztlik buxoroda rivojlangan asosan erkak hunarmandlar tomonidan rivojlantirilgan uslubda ishlash guldo'za hamda zamindo'za uslubida ishlash urf bo'lgan <imdia> navbatdagi zalimiz yog'och o'ymakorligi hamda miniatura naqoshligi zali bu yerda ustunlar devorlar va chiroyli ro'zg'or buyumlari tasvirlari tushirilgan namunalar 过什么片段。